Bismillahirrahmanirrahim. Dersimizni devam ettiremiz. Keyingi ders bu D bo'ladi. Bu C, H, H. Avvalgi dersi. C, H, H, C, H, T, B, C, C, H, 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 C, S, T, B, E. İkilenmesen okuşuna organik olayım bulsak. Keyingi dersi o'tamiz. 6 aylı bolakay. Endi o'tirishni o'rganganda qanday o'tiradi? Mana shunday holatda o'tiradi. To'g'rimi? Tasavvur qilaylik. Endi o'tirishni o'rgangan bola o'tirgan holati bu D harfi bo'ladi. Tushunarlimi? D tepasidan A kelsa, A ligicha qoladi. X ni tepasidan, ya'ni qattiq X ni tepasidan A kelsa, A ligicha qolmas edi. O ga aylanar edi, xo bo'ladi. Demak, D harfi esa qolamiz. Bu D'ni chiqadigan joyini aytib qo'yay mana. D harfi til uchi yuqori old. Mana til uchi yuqori old tishlar ichiga tegishi bilan chiqadi mana. D. D esda qolamiz. D hali dot harfi bor. Farqli bo'ladi bu D bilan. Shuning uchun bu D mana. D, D, D. Til uchi mana yuqori old tish bor-ku mana. Old tishlar ichiga tegishi bilan chiqar ekan mana. D, D. Da bo'lsin, faqat da bo'lib, sal t'ga moyil qilib qo'ymaymiz yoki t qilib qo'ymaymiz, tushunadingizmi? Xo'p. Endi o'tirishni o'rgangan bola mana shunday holatda o'tiradi. D harfi da. Xo, mana tepasida bitta nuqta kelsa, bosh qismida x bo'lar edi. Xo, da, da. Ha, da, xo. Mana shunday o'qishimiz kerak. Ha, da, sa, mana ikkita nuqta s, a. J, H, D. Demak, mana bunday holatda o'rtasida J kelsa, ya'ni o'rtasida nuqta kelsa J, nuqtasi H, tepasida nuqta bo'lsa X bo'ladi. J, H, D, X, T, D. Mana ikkita nuqta qayoqqa o'xshagan belgi keldi. Ikkita nuqta T, A, D, H, J, D. Mana H, J, D. Demak, X, D, D, H, D, X, H, D, S, J, H, D, X, T, D, H, J, D. Yana endi 3ta nuqta kelsa qayoqqa o'xshagan belgi keldi. Tepasi 3ta nuqta S bo'lar edi. Bu S tilning uchi, yuqori old tishlarning uchidan chiqadi. S, B, D, J, H, X, J, H, X. Ana shuning uchun har bitta harfni chiqarib o'tganimizda men rasmini ko'rsatdim. Ana shu rasmga qarab turib harakat qilamiz chiqarishga avval. Keyin o'qiymiz, tushunarlimi? H, B, D, B. Ikkita lab bilan chiqadi, yopishi bilan. B, D, D. Tilning uchi yuqori old tishlarning ichiga tegadi. D, D, J, D, J, D, J, J, D, J. Eslab qolamiz, har bitta harfni chiqadigan joyini bilib olishimiz kerak. Hali tajvid qoidalarini o'tsak, bu juda muhim bo'ladi. H, J, T, H, J, T. H, J, T. Ko'rinishi bir xil, ko'ryapmizmi? Faqat nuqta farqli mana. Qayiq bir xil. Faqat nima? Nuqtasida farq bor. Nuqtani miyamizda saqlab qo'yamiz, bo'ldi. Hop, ha, ja, ta, xo, da, da, xo, da, da. D harfi bu, d, d, d. Tepasida a kelsa, a ligicha qoladi. D. Iqro, nima edi? O'qi degan. Mana bu q harfi, mana bu r harfi. Buni o'tamiz inshaalloh ta'ala. Hozir bilib olaylik. Iqro deb o'qib turamiz. Tushunarlimi? Xo'p. Ana endi pastga o'tamiz. Bu nima edi? A. To'g'rimi? Qayoqqa o'xshagan belgi, pastda bitta nuqta B. B ni tepasidan A keldi, B o'qidik. Qayoqqa o'xshagan belgi, ikkita nuqta tepada T, tepada chiziq T. Qayoqqa o'xshagan belgi, tepada uchta nuqta S, S. Mana bunday holatda keldi. Bu o'rtasida nuqta bo'lsa J, J bo'ldi. Umuman nuqtasi bo'lmasa H, H bo'ldi. Bosh qismiga nuqtani qo'ysak X bo'ladi. Tepasidan A kelsa O ga aylanadi, X bo'ladi. Ani endi o'tirishni o'rgangan bola qanday o'tiradi? Xayolimizga kelsa, demak, u D harfi D bo'ladi. Demak, A, B, T, S, J, A, B, T, S, J, A, B, T, S, J, H, X, D. Xulga o'qishimiz kerak, tushunadingizmi? Demak, mana bundan o'qisak ham bo'ladi. H, A, X, J, A, X, X, D, D, H, D, X, H, D, S, J, H, D, X, T, D, H, J, D, S, B, D, J, H, X, H, B, D, J, D, J. Hajata xodada abata saja ha xoda qilib o'qisak ham bo'ladi. Demak, bugungi darsimiz
o'tildi. Sheriklarimiz bilan teng tez o'qishga o'ynaymiz, tushunali va tez o'qiymiz. Xolasak bunday o'qishimiz mumkin, bunday asosiy ikkilanmasdan o'qiymiz. Bu tushunali bo'lgan bo'lsa, husnixat daftarimizni olamiz, chunki 100% dan 50% yozish bilan kiradi. Ana endi yozish bitta to'rtburchak katak bor-ku. Mana bundan olib kelib, mana bunaqa qilsak ham bo'ladi boshlang'ichga. Tushunali, mana bu burchakni olamizda, keyin mana bu burchakga olib kelib, bundan qilsak ham bo'ladi boshlang'ichga. Ana endi o'rtadan olib kelsak, maqsadga muvofiq bo'ladi mana bunday holatda. D bo'ldi, A bo'ldi. Husnixatga qaraymiz. Ana shu yerda baribir kataklarni ko'rsatganlar va strelkalar qo'yib, mana bu yerdan boshlaymiz, bu yerga olib kelamiz deb barchasini o'rgatgan bo'ladilar. Ana endi husnixatni qanaqasini olishni tanishlaringiz bo'lsa, qarab bilib olasizlar. D qilamiz. D. Qolgan harfni ham yozamiz. Masalan, B-ni. Ikkilamasdan. Masalan, nima harfni yozmoqchi bo'lsak, xayolimizga kelsin-da yozaylik. Qani, keyin tekshiramiz, to'g'ri yozdikmi yo'qmi? Yoki sherigimizdan so'raymiz, men S ni yozmoqchiman. Mana 3 nuqta S. Men J ni yozmoqchiman, deysiz. O'rtasiga nuqta qo'ysam J, ani endi men nuqtasiz qilsam H bo'ladi. Nuqtali qilib boshiga nuqta qo'ysam X bo'ladi, deb o'tsangiz bo'ladi. Bugungi darsimiz shundan iborat ekan. Hozir Fotiha surasini ochaman. Fotiha surasini bir qarab olaylik. Yangi harflarni o'rgandik. Ya'ni mana xo'p. Mana bu nima harf edi? H harfi mana. Faqat pastida mana bunday keldi bizni kitobda. Men aytdim-ku, tepa qismi ham keladi dedim. Buni keyinchalik o'tamiz. Mana bu mana H mana. Alhamdu degi mana H. H'ni asa nuqtasi bo'lmasa nima bo'lar edi? H. Ha? O'tdim ku men. Mana hozir ko'rsataman yana. Mana H. Ha? H'ni o'tdik. Mana bu tepa qismi ham kelishi mumkin, past qismi yozilmaydi dedim. Uni keyingi darslarda o'tamiz. Asosiy tepa qismini ham eslab qolamiz, mana H. Mana H, to'g'rimi? Xo'p, mana H yana. Bu yerda mana D. Ha? Bugun o'tdik mana D. D. Mana bu pastda mana bitta nuqta keldi B. Bu boshqacha holatda biz o'tgan emas. Uni inshaalloh o'tamiz. Xo'p. Mana tepada ikkita nuqta T. Buni ham inshaalloh o'tamiz. Xo'p. A A mana mana alif keldi, mana hamzasi ham bor mana. A tepada ikkita nuqta T. Ta bo'ldi mana. An'am ta degi ta. Bu yerda mana B mana G'ayril mag'dubi, ha? G'ayril mag'dubi degi mana B. Xo'p, demak, bugungi o'tgan darsimiz mana D. Ha? Keyin mana iyyaka na'budu degi mana D. Ha? Mana D. Tushunali? Mana bu A A. Xo'p, mana bugungi darsimiz shundan iborat. Wallohu a'lamu bis-savob.